Assalomu alaykum obodsiz kanalni obunachilari. Mana bugun sizlarga rabochiy xolodilnik syomka qilyapmiz. Rabochiy xolodilniklarimiz bor ekan. Kirib kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Azizlar ko'rib qolib chiqib ketish yo'q. Pullarimiz 2 million kamiga bor. Mana hozir bu yerda bor xolodilnikni ko'rsatyapman. Akamiz hozir bir chekadan tushuntirib o'tib ketadi. Mana bu kichkina xolodilnigimiz sotilibdi 800 mingga. Mana ichini ham ko'rdi. Aka, mana keling-chi, kattadan boshlaylik. Bularimiz firmasi Atlant aka-ni. Bularimiz har xil mana xolodilniklar bor. Atlant, Belarusiyaning xolodilnigi, mana ana Viste, Turkiyaning xolodilnigi, bu yerda endi har xil turdagi xolodilniklarimiz bor. Buni birinchini narxi bilan, ichi bilan tushuntirib o'tib bersangiz. Bu xolodilnigimiz Atlant xolodilnigi, Belarusiya pasi marazilka, tepasi oddiy produktli xolodilnik. Buni puli 2 million kami bor. 2 million kami bor. 2 million 200 ming so'm kami bor. Endi o'ziga qarab, har xil turdagisi bor. Marazilnigi tepasi. Usta ko'rgani bor buni. Usta ko'rmagani bor, motori almashgan, almashmaganlar, har xil turdagisi bor. Nimasiga qarab, talabiga qarab bera olamiz. Mana bu yerda xolodilniklarimiz, mana u ham Belarusiyaning xolodilnigi, 100 ta mana. Belarusiyaning. Mana mana bu LG xolodilnigimiz bor. LG. Koreyskiy bu. Ishlab turibdi-kan bu. Marazilnik ichida. Marazilnikasi, mana bu marazilnikasi ichida. Aka, puli qancha bu LG-ning? Bunun 1 milyon 900 bin sayı. Kamı var, kamını veriyoruz. Bunu sizce ya, kamı var. Bunu 2 milyon son kamı var. Veriyoruz. Marazilnik alakı da. Marazilnik alakı da. Tepesi marazilnik, pası marazilnik. Şimdi bana bir anda Nur Halazinlikleri var. Bana Kurayna Halazinlikleri var. Ukrayna'nın hala denizleri var. 1 milyon 800 bin son kamı var. Kamını kılıp geliştirip bir oran var. Bana bana Sinyaki hala denizleri var. Bunun 1 milyon 700 bin son kamı var. Şimdi öz yakalıp her kılları var. Şimdi az tavarımız az bir üçün. Şimdi sezon bulup ketip ol yaptı. Lekin skalatlarımız da var. Her kıl tüm bir kısım var. Kirey bulsa, topuk veririz. Kirey bulsa, Ha, shu ekrandagi nomerga telefon qilaverasizlar. Kafolatlari bor. Usta ko'rgan desa ko'rgani bor, usta ko'rmagani bor, o'zimiz ustamiz. Qanchalik kamchiligi bo'lsa o'zimiz to'laymiz. Kafolatlari bor, ishonchli. Akamizni do'koniga kelaverasizlar. Mana shunday kirganinglarda Mana bu yerda ekan. Marazilniklar ham bor ekan, marazilniklar. Marazilniklar ham bor mana. Aka, puli necha pul? 1 million 800 ming so'm kamida. Mana kelaverasizlar, azizlar. Tuzatib ham beramiz, deyapti. Ishonchli akalar usta ekan o'zlari. Shu ekrandagi mana akamizning yonidagi do'koni, ukasini do'koni ekan. Ülkelerini. Kelaverasizlar azizlar. Mana kirgi uç maşinamız ham bor ekan. Mana bu do'konimizda asosan usta ko'rmaganlari bor. Hali pulga zor qilib qolib sotilayotgan, shu o'xshagan narsalar, pokiza narsalar bor. Bu marazilnigimiz ham usta ko'rmagan, zavodskoy 2 oy ishlangan ekan. Magazin ochgan, shu kelishib olgan egasi bilan sotilgan holatda. Korobkalari bor mana tepada korobkalar. Mana azizlar korobkasi. 4 milyon 200 ming so'mda tushib beramiz narxini. Aka, shuni magazinda narxi qancha bilasiz? Magazinda narxi 5 million 600 ming so'm. Mana azizlar 5 million 600 minglik narsani 2 oy ishlagan ekan. Hamma yo'q joyida. Hamma yo'q joyida. Garantiyasi bilan. Garantiyalari bor. Nissan, Atlant, LG, har xillari bor. Asosan bizda bu yer bozorligi uchun uncha anaqmaymiz. Asosan uydan skalatlar ketadi. Telefon qilinsa, zakaz berilganlar chiqadi. Zakaz berilsa, Telegramdan biz mana qanaqa holatdagisi kerakchi rasmlarni jo'natamiz. Xolosa kelishi mumkin. Dastavkasi bespulatning oborib undan bergandan keyin pulsana beraveradi. Ammo ular dastavka bor. Kartadan o'tkazib bersa ham bo'laveradi. Naqd pul karta shu.
bu avtomat tikilma mashinamiz 1 million 700 ming so'm kam bo'ldi. Lekin buni avtomatni ham 15 xillari bor. Bizda asosiy shu bitta o'y texnika mahsulotlari. Har xil bitta o'y texnika, ma gaz plita, o'zbekda gaz plitamiz yo'q, lekin uyda sifatli gaz plita bor, gaz plita. Har xil turdagilari arzon narxlarda, xohlasa bor. Yetkazib beramiz, qilib beramiz, ishonchli kafolatlari bor. Kafolat. Ishlatilgan desa, ozroq ishlatilganlari, ko'proq ishlatilganlari, har xillari bor. Buni qancha? Buni puli 1 million 700 ming so'm kamida qilib beramiz, kelishdi. Mana garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Ana o'ylab o'ylaninglar, buni o'ylab buzilib qolsa nima qilaman? Aka garantiya berar ekan. Shu ekrandagi raqamga telefon qilaverasizlar. Telegram bor ekan. Telegramdan murojaat qilsanglar ham ularga. Yoqsa like, yoqmasa dislike. Barchaga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar.